Bitta qarsa ichib qo'yamiz mishka polvonga. Endi mishka polvon mana 3 yildan beri mana shu Xorazm viloyatida gastrol safarida Xorazmli sho'x qizlar, yigitlar Xorazm lazgisini ham o'rgatib qo'ygan. Bitta chiroyli qilib Xorazm lazgisiga bo'yna bersin albatta. Qarsay bilan olqishlab turamiz. Mishka polvonga bitta chiroyli qarsay chop qo'yamiz. Azizlar, shuning bilan bugungi bayram tomoshalarimiz tamom, ko'ngillaringiz olgan bo'lsa, baxtiyor deb hisoblaymiz o'zimizni.